Ha, Panju. Vahob aka, anavi raqs gruppasiga biz bordik, hali yoshsan deb olmadida. O'shanga birorta ish yo'qmi? Bekor qolib ketuvdik. Voy, Panju, kecha qilmabsan-da, u borsalikka bitta zo'r ish bordi, berib yubordik. Lekin mana akang yaxshi biladi, boshqa любой muammo bo'lsa, hal qilaman, ukam. Ha, bo'pti, mayli, rahmat. Ha, Panju ukam. Vahob aka, iloji bo'lsa, puldan yordam. Tut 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 tut, полёт qilay. O'chirib qo'ydi. Sanda press chiqdimi? Chiqmayapti-da. Ha, Panja. Vahob aka, ana sim karta sotadigan tanishlaringiz yo'qmi? E, kecha telefon qilmabsan-da, Panja. E, yig'ishtir shu Vahob akangni. Mana, Mobius sim kartasidan ol, yangi Orzu tariflari chiqqan. 400 gigabayt internet, telefonda gaplashishing VIP, Instagram, Telegram, Facebook VIP, Mobi Music, Mobi TV, Kids Security xizmatlari ham tekin. O'sha sim kartadan ol. Vahob aka, nima qilay unda?